Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Byudjet, davlat qarzi va kongress. Misrga harbiy yordam to'xtadi. Ateistlar hokimiyatga intilmoqda. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Amerika ovozi televideniyasining Washingtondagi studiyasida Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Qo'shma Shtatlar xalqi va hayoti, tashqi siyosat va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz huzuringizda. Byudjet tasdiqlanmagani uchun 16 kun yopiq turgan Amerika hukumati keskin tortishuv va bir amalla berishilgan murosa ketidan qayta ochildi. Kongress davlat xarajatlari va qarz yuzasidan kelishmovchiliklarni hamon hal etmagan. Ammo hozircha mablag' ajratildi. Masala qanchalik chigal ekani Shohruh Hamro lavhasida. Respublikachilar hukumron vakillar palatasi qonun loyihasiga so'nggi daqiqada ovoz berdi. Hujjatni 285 qonunchi ma'qulladi. Qarshilar 144. 2 haftadan ziyod davom etgan krizis o'jarlik va murosasizlik mahsuli bo'ldi. Vakillar palatasi sog'liqni saqlash islohotiga doir qonunni moliyadan ayirish yoki kechiktirishni talab qilib, byudjet loyihasini ovozga qo'yishdan bosh tortdi. Prezident Obama va uning demokrat safdoshlari o'z navbatida hukumatni qayta ochmasangiz muzokara qilmaymiz deb oyoq tiradi. Palatada demokratlar sardori Nensi Pelosi bu mashmashaning iqtisodiyotga ta'siri haqida shunday deydi. It has jeopardized our credit rating. AQShning kredit reytingi yana pasayishi mumkin. Iqtisodiy o'sish sekinlashdi. Investorlar va xalqning hukumatga bo'lgan ishonchi chilparchin bo'ldi. Ziyon miqdori 24 milliard dollar. Ayting, deydi Pelosi muxolifatga murojaat qilib. Sizning bemulohaza harakatlaringiz shuncha pulga arzirmidi? Murosa haqidagi hujjat Senatda ishlab chiqilgan va 81 ovoz bilan ma'qullandi. Respublikachi senator Ted Cruz, o'ta konservativ choychilar harakati yulduzi, sog'liqni saqlash tizimi islohotini yo'q qilishga bel bog'lagan qonunchilardan. This is a terrible deal. Demokratlarga yon berib, katta xato qildik. Bu kelishuv xalqning hukumatga bo'lgan nafrati oshishiga xizmat qiladi, deydi Cruz. Muammolarni chetga surib qo'ydik, xolos. Qarz, kamomat, xarajat yana oshaveradi. Prezident olg'a surgan tibbiy sug'urta millionlarni xonavayron qiladi, deydi senator. Mamlakatni krizisdan krizisga yetaklashni bas qiling, deya undamoqda prezident Barak Obama. Umid qilamanki, bu mashmasha barchaga saboq bo'ldi. Qo'rqitish, do'qqilish bilan hech narsaga erishmaymiz. Partiyalar kelisha olmasa-da kimga xizmat qilayotganini unutmasin. Mafkura deb mamlakatni jar yoqasiga olib borish yaramas ish, deydi Obama. Respublikachi va demokratlar davlat xazinasi bo'shay deb qolganda va dunyo kapital bozorini vahima bosgan bir paytda kelishuvga erishdi. Yangi qonun 15 yanvargacha hukumatni mablag' bilan ta'minlaydi. Mamlakatning qarz olishiga qo'yilgan cheklov 7 fevralgacha ko'tariladigan bo'ldi. Demak, muzokarani davom ettirish uchun 2-3 oy vaqt bor. Qarz shifti ko'tarilmagan deydi Amerika defaultga uchragan, ya'ni moliyaviy majburiyatlarini bajara olmagan va bu nafaqat AQSh, balki global tizimni qaqshatgan bo'lar edi. Shohruh Hamro, Washington. Qo'shma Shtatlar Misrga ajratilgan harbiy va moliyaviy yordamning bir qismini to'xtatishga qaror qildi. Davlat departamenti xulosasiga ko'ra, mamlakatda demokratik taraqqiyot kuzatilmayapti. Prezident Muhammad Mursi hokimiyatdan olinganidan beri uning tarafdorlariga qarshi tazyiqlar oshgan.
AQSh davlat departamentining ma'lum qilishicha Qo'shma Shtatlar yordamning bir qismini, jumladan, chegara xavfsizligi uchun ajratilayotgan pulni Misrga berishda davom etadi. Qachonki mamlakat barcha siyosiy kuchlarni o'z ichiga oluvchi, demokratik ravishda saylangan hukumat tizimiga qaytsagina, yordam dasturlari o'shanda to'liq tiklanadi, deyiladi departament bayonotida. AQSh davlat kotibi so'zlovchisi Meri Harfning aytishicha, Qo'shma Shtatlar Misrda tinchlik va barqarorlik qaror topishi tarafdori. So'nggi bir necha oydagi mavhumlik va beqarorlikka barham berish lozim. Misr hukumati bilan muloqotdamiz. O'tish davri qiyinchiliklarini yengib, oyoqqa mahkam turib olishlariga tilakdoshmiz. Misr Isroildan so'ng AQShdan eng ko'p yordam olayotgan mamlakat hisoblanadi. Prezident Muhammad Mursining hokimiyatdan olinishi ketidan vujudga kelgan namoyishlarni bostirish uchun muvaqqat hukumat harbiylarni ishga solib, yuzlab odamlarning o'limiga sabab bo'lgani Obama ma'muriyatini Misrga yordam dasturlarini qayta ko'rib chiqishga majbur qildi. Amerikalik jurnalist Jonathan Broderning aytishicha, muvaqqat hukumat AQSh harbiy yordamidan quruq qolishdan tashvishda emas. They're getting a lot of money from the Gulf. Misr ayni damda Saudiya Arabistoni, Kuvayt, Birlashgan Arab Amirliklaridan katta-katta pul olmoqda. Yanglishmasam 12 milliard dollar atrofida. Amerika yordami buning oldida daryodagi bir tomchi suvday. Jurnalistga ko'ra, Isroil AQShdan Misrga harbiy yordamni kesmaslikni qat'iyan so'ragan. Biroq Misrda fuqarolar tazyiqqa olina boshlagach va mamlakatda inson huquqlari keng ravishda buzilgani haqida hisobotlar chiqqach, Obama ma'muriyati bularga ko'z yuma olmadi, deydi Broder. Agar Misr rahbarlari erkin va adolatli saylovlar o'tkazib, zo'ravonliklarga barham bersa, AQSh yordami tiklanishi mumkin. Qo'shma Shtatlar Misrni har yili 1.3 milliard dollarga teng harbiy yordam bilan ta'minlaydi. Ayni damda Qohiraga Apache rusumidagi jangovar vertolyotlar, raketalar va tanklar uchun ehtiyot qismlari, naqd pul va zayom kafolatlarining berilishi vaqtincha to'xtatilgan. Ammo tibbiyot va ta'lim, terrorga qarshi kurash va chegaralar muhofazasiga taalluqli dasturlar bu cheklovlardan mustasno. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Ommaviy so'rovlar natijasiga ko'ra, Amerikada xudoga ishonmaydiganlar aholining 6%ini tashkil etadi. Kongressda ular o'z vakiliga ega emas. Ateist va gumanistlar siyosatda faolroq bo'lish uchun yaqinda o'zining siyosiy guruhini tuzdi. Kongress a'zolari Andrey Carson va Kit Ellison musulmonlar. Tulsi Gabbard hindu, senator Meizi Hirono esa buddist. Ammo Kongressdagi 535 qonun chorasida o'zini ateist deb ataydigani yo'q. Erkin fikr tenglik jamg'armasi tuzilishiga aynan shu sabab bo'ldi. Tashkilot direktori Roy Speckhart so'zlariga ko'ra, xudo borligini savolga tutadigan odamlar hozir AQShda yahudiylar, musulmonlar va mormonlardan ham ko'p. Amerikadagi ozchilikdagi guruhlarning yirigimiz, lekin siyosatchilarga qarab buni bilish qiyin, deydi u. Jamg'arma dunyoviy g'oyalarni yoqlovchi nomzodlarga madad ko'rsatadi. Nyu-Jersi shtatidan demokrat Rush Holt bir misol. U evolyutsiya nazariyasi muallifi Charles Darwinni yod etishni so'rab Kongressga murojaat qilgan. Amerika gumanistlar uyushmasi vakili Maggie Ardiente Kongressda skeptiklar borligiga ishonadi. Ateistlar va gumanistlarga, xudoga ishonmaydigan odamlarga yomon ko'z bilan qarash bor narsa. Dahriylardan yaxshilik chiqmaydi, ularni saylab bo'lmaydi degan yanglish tasavvur keng. Tadqiqotchi Robert Jones buning sababini quyidagicha tushuntiradi. Amerikada ateizm so'zi o'zining qora tarixiga ega. Sovuq urush davrida u kommunizm bilan qiyoslangan. Haligacha, deydi Jones, jamiyatda ezgulik iymon bilan o'lchanadi. U yoki bu nomzodga baho berayotganda ko'pchilik amerikaliklar u xudojo'ymi yoki yo'q deb albatta so'raydi. Ovoz berayotganda ular uchun bu katta ahamiyatga ega. Siyosatchilar buni juda yaxshi biladi. God bless America. Ammo 30 yoshgacha bo'lgan amerikaliklarning 3dan 1i o'zini dahriy deb bilar ekan, siyosatda e'tiqodning yuksak o'rni sekin-asta o'zgarib borishi turgan gap. Jerom Sokolovskiy, Shohruh Hamro, Washington.
so'nggi yangiliklarni saytimiz amerikaovozi.com da yoritib boramiz. Afsuski, O'zbekistonda unga to'siq qo'yilgan, bevosita efirga chiqa olmaymiz, lekin muqobil adreslarimiz mavjud. Masalan, xalq.me yoki imkon.info yoki sulton.me. Ular orqali kira olmasangiz, biz bilan bog'laning, sizga yangi manzilni ko'rsatamiz. Sifon degan maxsus programma bor, uning yordamida blokirovka qilingan saytlarga kirish mumkin. Oson va xavfsiz imkoniyat bu. Programmani yuklab olishni istasangiz, O'zbek elektron pochta belgisi amerikaovozi.info degan adresga maktub yo'llang. Sizga link yuboramiz. Amerika ovozi deb izlasangiz, Odnoklassniki, Мой мир, ВКонтакте, shuningdek Facebook va Twitter kabi ommabop sahifalarda ham bormiz. Dasturimiz davom etadi. AQShda Obamacare nomini olgan yangi sog'liqni saqlash dasturi 1-oktyabrdan kuchga kirdi. Kongressdagi muxolif guruhlar qonunni to'sish uchun byudjet qabulini paysalga solganiga qaramay, minglab sug'urtasiz amerikaliklar allaqachon ro'yxatga yozilgan. Xursand bo'lgan tomonim shuki, surunkali xastaligim bo'lishiga qaramay, ular menga sug'urta berishni rad etishmadi. Navitaker yolg'iz ona. Yangi dastur bo'yicha u ham sog'liq sug'urtasi uchun subsidiya oladigan bo'lyapti. Har bir odamning sug'urtasi bilan ta'minlanganiga ishonch hosil qilishimiz kerak, deydi u. Ko'proq odam sug'urtaga ega bo'lsa va ular biz kutgandan ko'ra ko'proq tibbiy xizmatlarga murojaat etsa, bu sog'liqni saqlash tizimi xarajatlarini keskin oshirib, natijada xizmat ko'rsatishning qimmatlashib ketishiga olib keladi. Buning ta'siri hammaga bilinadi. Shuning uchun qonun yoshu qari, sog'lom yoki kasal bo'ladimi, hammani a'zo bo'lishga majburlaydi. Har bir odam dastur uchun o'z hissasini to'lashi kerak, aks holda jarimaga tortiladi. Ammo Kondalusining aytishicha, sog'lom odamlar har oy sug'urtaga to'lagandan ko'ra oylik daromadining 1%ini yoki $95 jarima to'lashni afzal ko'rishi mumkin. Buning axloqiy zarari bor. Kimdir sug'urtaga ega bo'lmasdan yuradi-da, kasal bo'lganda dasturga qo'shilib oladi. Natijada tibbiy xizmatlardan foydalanish xarajatlari ko'tarilib, hamma uchun xizmat ko'rsatish narxlarining oshishiga olib keladi. Obama dasturining iqtisodiy jihatdan yashab qolishi uchun ham tegishli choralar ko'rilishi lozim, ammo siyosiy jihatdan tarqoq kongress orqali buni amalga oshirish juda mushkul. Nasiba Tohir, Amerika ovoz televideniyasi. Kuz faslida Amerikada to'fon va dovullar ehtimoli ham oshadi. Ob-havo haqida oldindan xabar topish katta ahamiyatga ega. Maryland shtatidagi okean va atmosferani kuzatish markazida yangi superkompyuterlar o'rnatilgan. O'tgan yilgi Sandy dovuli AQShning sharqiy sohiliga jiddiy zarar yetkazgan edi. Mamlakat tarixida talofat ko'lami bo'yicha ikkinchi eng yirik bu ofat 285 odamni hayotdan olib ketgan. O'shanda ko'plar meteorologlarni dovul yo'nalishini to'g'ri aytib bermaganlikda tanqid qilgan edi. Ammo ob-havoni bashorat qilish nihoyatda murakkab ish, deydi Marilanddagi okean va atmosferani kuzatish milliy markazining bosh operatsiyalar bo'limi direktori Ben Kayger. Atmosferada yirik oqimlar bor, ayni vaqtda kichik oqimlar ham bo'ladi. Ular bir-biriga ta'sir qiladi. Bunday jarayonlar hech to'xtamaydi, butun kun davom etadi. Ularga fazodan sun'iy yo'ldosh orqali qarasangiz, atmosfera doimiy harakatda ekanini ko'rasiz. Katta-yu kichik to'lqinlarni kuzatasiz, deydi olim. Kayger deydiki, ob-havoni belgilovchi yana bir omil okeanlar. Ular ham atmosferaga to'fon va dovullarning shakllanishiga ta'sir qiladi. Ob-havo prognozini yaxshilash maqsadida markaz $20 million ikkita eng zamonaviy kompyuter sotib oldi. Ular yordamida 25 iyuldan buyon turli xil modellar tuzilyapti. Ushbu kompyuterlar butun ob-havoni kuzatish faoliyatini belgilaydigan birlamchi modelni ishlab chiqadi. Shu jumladan to'fon va dovullar, quyun va bo'ronlar haqida ma'lumot to'playdi. Har kungi manzarani kuzatadi. O'zgarishlarni oldindan aytib berishda endi shu kompyuterlarga tayanamiz. Sun'iy yo'ldosh va meteorologik stansiyalardan olinadigan ma'lumotni tahlil qilish uchun bu texnika yetarli quvvatga ega. Harorat, bosim, namlik darajasi va shamol tezligini tezda o'lchab beradi. Ammo inson ishtiroki, tafakkuri va tajribasi ham bebaho.
Ular turli modellarga asoslanib, baholab, kelasi 5 kunda ob-havo qanday o'zgarishini aytib beradi. Nafaqat ilmiy ma'lumotga, balki o'zining ko'p yillik tajribasi va bilimiga ham tayanadi. Qaysi model kuchli, qaysi biri zaif ekanini bilgani uchun aniqroq xulosa chiqaradi, deydi Kayger. Markaz yilning har kuni, har 6 soatda butun dunyodagi ob-havo bo'yicha axborot tarqatadi. O'z meteorologiya tizimiga ega bo'lmagan mamlakatlar bu ma'lumotdan bemalol pul to'lamay foydalanishi mumkin. George Putik, Shohruh Hamro, Washington. Internetga ulangan bo'lsangiz, tezlik yaxshi bo'lsa, bizni YouTube'dagi kanalimizda ham tomosha qilish mumkin. Amerika ovozi deb qidiring. Parabolik antenna orqali dasturlarimizni har kuni AzSat3 tizimi Sit to'lqini 340 kanalda ko'rish mumkin. Efir vaqti va boshqa texnik ma'lumotlar saytimizda. Kundalik radio dasturlarimiz sun'iy yo'ldosh orqali Xotibir sistemasida har kuni kechki 10:00 da. Yamal 201 tizimida joli ravishda, ya'ni kechki 8:00 da. Qirg'iziston janubida bu dasturimizni Keremet telekanal orqali har dushanba kech soat 6:30 da tomosha qiling. Bishkekda bizni Almaz FM da tinglang. Har kuni kech 11:00 da. Afg'onistonda esa Samangonda Shaharvonda FM 87.8 to'lqinlaridamiz. Shibirg'onda esa Armog'on FM 89.9 to'lqinlaridamiz. Joli tarzda har kuni kech 7:30 da. uzmobil.com bizning uyali telefon uchun mo'ljallangan maxsus saytimiz. U yerda ham radio va video reportajlar bilan tanishasiz. Dasturimiz esa davom etadi. Amerika ovozi. Televizorda, radioda va internetda. Shuningdek, uyali telefoningizda. O'qing, tinglang va tomosha qiling. So'nggi xabarlar. Tezkor, xolis va ishonchli. Video, foto va audio shaklida. Istasangiz siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dunyo bilan bog'laning. Smartfon, Mac yoki Android applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida. Suv toshqinlari odatiy holga aylangan shahar. Ilg'or muhojirlar, saxovatpesha tadbirkorlar. Amerikadagi xorijiy talabalar. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televideniyasini tomosha qilyapsiz. Norfolk, Virginiyadagi port shahar. Hamma dengizga yaqin yashaydi. Iqlim o'zgarishi bu joylarda yaqqol sezilmoqda. Dovul yoki to'fon paytida suv sathi ko'tariladi, ko'chalarni suv bosadi. Qo'shma Shtatlarning sharqiy sohilida suv sathi eng katta sur'atda ko'tarilayotgan aynan shu yer. Shahar bunday noxush o'zgarishlarga moslashishga urinmoqda. Norfolk AQShdagi eng katta daryo etagida joylashgan. Bu hududda anhor va soyillar ko'p bo'lib, mahallalar bilan tutashib ketgan. Bugun qurilayotgan har bir ko'prik, har bir yo'l va yerosti quvurlar suv ko'tarilayotgani sabab erta ishdan chiqishini hozirdan aytish mumkin, deydi u. Norfolk shahar ma'muriyati tayyorgarlik ishlarini allaqachon boshlagan. Yo'l quriladimi yoki uylar suv toshqiniga qarshi maxsus himoya devorlari, nasos stansiyalari ham barpo etilmoqda. Daryolar ham qayta tiklanyapti. Shahar ma'muriyatidan Ron Williams deydiki, loyiha tugatilganida bu joylar yarim metr balandroqda bo'ladi. Dovul va to'fonlar chog'ida himoyaga muhtoj, qiymati jami 1 milliard dollarga teng inshootlarni aniqlab oldik. Himoya tizimlarini imkon boricha tezroq barpo etish kerak, deydi Williams. Ammo bunday qimmat loyihani shahar yakka holda uddalay olmaydi. Federal hukumat va shtat xarajatlarini birgalikda qoplashiga umid qilyapmiz, deydi rasmiy. Norfolkda dunyodagi eng yirik harbiy dengiz bazasi joylashgan bo'lib, mahalliy iqtisod hamda mamlakat xavfsizligi uchun katta ahamiyatga ega. Iste'fodagi kapitan Jo Bushart bir paytlar bazani boshqargan. AQSh Kongressi iqlim o'zgarishi masalasini ko'rib chiqish kerak, deb hisoblaydi u. Kongress tor manfaatlarni chetga surib, milliy xavfsizlikni ustun qo'ysin, deydi u. Norfolk shahar ahli federal hukumatdan mablag' so'ramoqda. Armiya mahalliy rahbariyat bilan hamkorlikda iqlim o'zgarishi oqibatlarini kamaytirish rejasini tezda ishlab chiqishi mumkin. Aks holda vaqtni boy beramiz, deydi fuqarolar. Rozanna Skirbl, Shohruh Hamro, Washington.
NASA AQSh fazo tadqiqotlari agentligi xalqaro kosmik stansiyaga yuk tashish vazifasini bizneslarga yuklamoqda. Yaqinda stansiyaga ikkinchi xususiy kompaniya o'z raketasini uchirdi. Virginiyadagi Orbital Sciences kompaniyasi xalqaro fazo stansiyasiga ta'minot missiyasini yubora olishini namoyish etdi. Raketa tijoriy birinchi otdan ko'tarildi. Antares raketasi ustida uchgan Cygnus kosmik apparati stansiyaga 700 kg yuk olib chiqadi. Bu NASA va xususiy kompaniyalar o'rtasidagi hamkorlik mahsulidir. Davlatga qarashli agentlik fazoviy transport sohasini rivojlantirish uchun millionlab dollar sarmoya qilgan. Bunday hamkorlik kelajakdan nishona, deydi Orbital Sciences kompaniyasi rahbari astronavt Frank Culbertson. Fazo dasturini rivojlantirish uchun bundan buyon aynan shunday ishlaymiz. Xalqaro fazo stansiyasiga yuk tashish endi xususiy sektor zimmasida. NASA esa bundan buyon raketalarning yangi modellari ustida ishlaydi. Hamkorlar stansiyada ilmiy ishlarni ham olib boradi. Cygnus parvozi davomida apparatning barcha sistemalari va u nimaga qodir ekani sinovdan o'tadi. NASA Orbital Sciences kompaniyasi bilan 1.9 milliard dollarlik kontrakt imzolagan. Kaliforniyada joylashgan SpaceX ham 10 oylik bellashuv asosida tanlab olingan kompaniyalardan biri. U bilan imzolangan kontrakt 1.6 milliard dollarga teng. Ular ko'rsatadigan xizmatlar turlicha, deydi agentlikning tijorat va yuk dasturi menejeri Alan Lindenmoyer. SpaceX has the ability to carry up mass cargo and SpaceX kompaniyasi xalqaro fazo stansiyasiga katta va og'ir yuklarni tashiy oladi va uni orqaga yerga qaytara oladi. Orbital esa katta hajmdagi, lekin yengilroq bo'lgan yuk tashish salohiyatiga ega. Orbitalning Cygnus raketasi stansiyaga qo'nganidan keyin chiqindi bilan to'ldiriladi. SpaceX'ning Dragon raketasidan farqli ravishda Cygnus yer orbitasiga kirishi bilanoq yonib ketadi. Susan Presto, Shohruh Hamro, Washington. Amerikaning imkoniyatlar makoni deyishadi. Orzular ushaladigan o'lka. 2011-yilda 1 milliondan ziyod emigrant AQShda doimiy yashash huquqini qo'lga kiritdi. Tadbirkorlik ruhi bor odam uchun Amerika ayni muddao. Bu yerda biznes ochish har qadamda qo'llab-quvvatlanadi. Omadi chopganlar boshqalarga ham orzusiga erishishda ko'maklashadi. Ko'rayotganingiz Amerika orzusiga yetgan odam. Ali Sayfi bundan deyarli 40 yil avval Erondan Amerikaga kelgan. AQSh juda qiziq mamlakat. Imkoniyatlar eshigini ochib beradi sizga. Uning orzusi restoran ochish edi. 1981-yilda Janubiy Karolina shtatining Greenville shahrida Subway kafesini ochdi. Subway Greenville'da 30 yil avval ochilgan birinchi kafe bo'ldi. Bugun u 400 ta shunday kafe egasi. 400 ta restoranda 4000 odam ishlaydi. 4000 xodimga har yili taxminan jami 40 million dollar maosh to'lanadi. Ular beradigan soliqlar o'z navbatida 6 million dollarga teng. Bevosita biz bilan ishlaydiganlarni sanasak, xodimlarimiz undan-da ko'p. Mahsulotni tarqatuvchilar, haydovchilar, qadoqchilar. Bu ham Amerika orzusining bir qismi. Bir odam muvaffaqiyatga erishsa, boshqalarning orzusi ham shuladi. Men uchun faqat ish emas, hayotimning bir qismiga aylangan. Like Kim Campbell 2 yil oldin Subway kafesiga ishga kirganida eng past maosh olar edi. Ishga kirganimdan 3 oy o'tmay homilador bo'ldim. 3 hafta dekretda o'tirib, keyin yana ishga qaytdim. Qattiq mehnat evaziga bu ayol menejerlik lavozimiga ko'tarildi. Endi uning tibbiy sug'urtasi bor, qator boshqa imtiyozlarga ham ega. Hayotimda katta o'zgarish yasadim. Sug'urtam bor ekan, demak doktorga pulim bo'lganida emas, qachon kerak bo'lsa boraman. Ishxonadan berilgan tibbiy sug'urta butun oila uchun nihoyatda muhim. Endi esa Campbellga o'xshagan 4000 xodimni tasavvur qiling. Bir odam ular hayotiga qanchalik ta'sir qilgan. AQSh mablag'i asosida yuritiladigan dasturlardan biri xorijlik yoshlarga bu davlatda yashab o'qish imkonini beradi. Ular almashinuv va ta'lim programmasi qisqacha YES deb ataladi. Ayniqsa musulmon jamiyatlardan talaba taklif qilinadi. Bolalar testlardan muvaffaqiyatli o'tsa, Amerikada bir yil yashab bilim oladi.
AQSh davlat departamentining yoshlar uchun almashinuv loyihasi yot begonalarni bir davraga to'playdi. Madaniy xalqaro ko'prik vazifasini o'taydi. Bolalar jahonning har xil burchaklaridan kelib Amerikada haqiqiy oilada yashash nimaligini biladi. Hukumat bu programmani 2001-yilning 11-sentyabr falokatidan keyin ta'sis etgan edi. Maqsad esa musulmon olamida Amerika haqida tasavvur va bilimni oshirishdan iborat. Davlat departamenti rasmiysi Rekrut programmaning foydasi katta deydi. Bir necha 10 yillik tajribamizdan ayonki, amerikaliklar va boshqa xalq vakillari qancha yaqin muomala qilsa, yosh u qari bir-birini tanisa, dunyo tinchroq bo'ladi. Odam odamni yaxshiroq tushunadi. Zo'ravonlik va ekstremizm sabablari o'z-o'zidan yo'qoladi. Sudanida, Senegaldan. Amerikaga kelishni, bu yurt haqida ko'proq bilishni, maktabga borib, ingliz tilini yaxshilashni xohlaganman. Bolalik orzuim amalga oshdi, deydi qiz. Nada Omar Misrdan. Ikki qiz bir oilada yashayapti. Mustaqil hayotda o'zimni sinab ko'ryapman. Uydan uzoqda yashashni, o'zimni eplashni o'rganyapman. Keyinchalik ishda va hayotda kerak bo'ladigan ko'nikmalar bular. Oilalar xorijlik studentga boshpana bergani uchun kompensatsiya olmaydi. Randall Firtz va rafiqasi Kerol uchun buning ahamiyati yo'q. Boshqa xildagi foydasi serob chunki. Jahonda urushlar, mojarolar kammi? Nimadan boshlanadi nizo? Bir-birimizni tushuna olmaganimizdan. Madaniyatlar, xalqlar o'rtasida tinchlikka hissi qo'shayapmiz. O'zimiz ham chet elda musulmonlar jamoasida yashab ko'rganmiz. Endi bu ikki qizaloqqa Amerika haqida bilim berish navbati bizga yetdi. Odam odamni yaqindan taniganida aslida hammamiz bir xil ekanimizni tushunamiz. Yoshlar almashinuv va ta'lim dasturi ishlab turgan aksariyat davlatlarda Amerikaga qarshi kayfiyat kuchli. Rekrut maqsad o'quvchilarni amerikalik qilish emas, deydi. Qatnashchilar o'z ko'zi bilan ko'radi, o'rganadi, savol beradi. Ularga majburlab gap o'rgatish yo'q. Nado markabi studentlar nafaqat Amerika, balki butun dunyo haqida bilim oshganini aytayapti. Sinfdoshlarimiz har xil davlatlardan. Hammamiz tez do'st bo'lib ketdik. Har yili 900 talaba keladi bu dastur doirasida. O'zbekiston yoshlariga qanday programmalar taklif qilinayotgani bilan Amerika elchixonasi saytida tanishishingiz mumkin. Nasiba Tohir, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Bu mamlakatda genetik jihatdan o'zgartirilgan moddalarga qarshilik kuchaygan. Federal qonunlar o'zgarsa ajab emas. Connecticut va Maine shtatlarida oziq-ovqat mahsulotlari tarkibini ochiqchasiga ma'lum qilishni ko'zda tutadigan hujjatlar qabul qilindi yaqinda. Ishlab chiqaruvchilar jamoatchilik bosimi ostida. Genetik jihatdan o'zgartirilgan ovqatlarga qarshi namoyish ketyapti. Amerikaliklar uchun bu juda dolzarb va muhim mavzu. Ota-bobolarimiz bunday mahsulotlarni iste'mol qilmagan. Oziq-ovqat turli kasalliklarga sabab bo'lyapti. Bu mahsulotlarni ishlab chiqaradigan kompaniyalar bemalol yeyavering. Xavfsiz deydi-yu, lekin tarkibini oshkor etmaydi. AQSh Fanlar Akademiyasidan tortib Jahon sog'liqni saqlash tashkilotigacha genetik jihatdan o'zgartirilgan moddalarning salbiy ta'siri yo'q deb keladi. Hukumat ham shunday hisobot beradi. Nima sabab tekshiruvlar natijalari oshkor etilmaydi unda, deya qiziqadi Shiller. Biror ma'lumotni to'la oshkor etmasa, odamlar oshkoralikni talab qila boshlaydi. Aniq tiniq aytinglar bizga, deydi. Ma'lumot maxfiy saqlanar ekan, odamlarda shubha tug'ilish tabiiy. KCN Right soha homiyligida faoliyat yuritadigan biotexnologik informatsiya markazi rahbari. Bizdan ma'lumotlarni ko'rsatinglar deb talab qilishmoqda. Biz uni yaqinda jamoatchilikka taqdim etamiz. Allaqachon shunday qilishimiz kerak edi, deydi olima. Bu haqda 20 yil oldin gapirishimiz kerak edi. Genetik jihatdan o'zgartirilgan mahsulot deyilsa, odamlar hamon shubhalanadi. Sanoat xalq ishonchini qozonish uchun astoydil harakat qilishga majbur. Bugungi dasturimizni shu yerda yakunlaymiz. Kundalik yangiliklar tahlili internetdagi sahifamiz va eshitirishlarimizda. Sizga tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik tilab qolamiz. Xonadoningizni shodlik va baraka tark etmasin. Xabar bo'lsa, faqat xushxabar bo'lsin. Vashingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.